keçeler, çeng çeng köçeler. Endi salafan kiyishni hojat yo'q, chunki Olmazor tumani Uzunboq ko'chasida yashovchi fuqarolarni 30 yildan buyon qiynayotgan ta'mir talab loy ko'chalar muammosi bugun hal etildi. Mahallaga yangi asfalt yotqizildi. Mana 30 yildan beri mana shu ko'chalar usta yozdi, cheng qishda loy. Mana hozir endi asfalt bo'lgandan beri ko'nglim xotirjam. Mana bolalarimiz bemalol maktabga borib kelishyapti. Avvalambor prezidentimizga rahmat. Qolaversa Olmazor rayoni hokimiyatimizga rahmat. Mahalla a'zolarimizga rahmat. Qolaversa millarga katta rahmat minnatdorchilik bildiramiz. Mana shunchalik prezidentimizga xalqqa yordam beryaptilar, tanlari sog' bo'lsin, umrlariga umr qo'shilsin. Endi oldingi ahvolni, hozirgi ahvolni ko'rganingizda vabshe otnam techi farq bor. Bizning 30 yillik orzularimiz ushaldi mana. Guvohi bo'lganingizdek, mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar amalda. İçki ko'chalar bosqichma-bosqich asfalt qilinayapti. Fuqarolar esa xursand. Avtomobil yo'llarimizda 17 ming kilometrdan ortiq yo'llarimiz ta'mirlandi va rekonstruksiya qilindi. Ushbu ishlarni amalga oshirish uchun respublika byudjetidan 7 trilliondan ortiq mablag'lar jalb qilindi. Kelgusi yilda ham mahallalarning infratuzilmasini yaxshilash bo'yicha qabul qilingan prezidentimizning 408 sonli qarorlariga asosan ichki mahallalarning ichki yo'llarini ta'mirlash va qoplamalar bilan qoplash bo'yicha dastur qabul qilingan. Ushbu dasturga asosan 2800 tadan ortiq mahallaning ichki ko'chalari ta'mirlanadi va qoplama bilan qoplanadi. Kunlarimiz ishi bilan mana ta'mirlar ishlarini bevosita boshlab yuboramiz va mahallalar ichidagi yo'llarimizni sifatli qilib ta'mirlashini tashkil etamiz. Millar dasturi ijodkorlari esa fuqarolar tomonidan kelib tushayotgan murojaatlarni o'rganishda va ularga yechim topishda davom etadi.